Mana aziz tomoshabinlar, biz mana kechasida bo'lsa ham, xudo xolasa, siz azizlarni ko'ringlarda bir olish uchun yo'lga chiqdik. Hozir mana Orol qishlog'iga keldik. Al-Jomi as-Sahih kitobini o'z egalariga topshirmoqchimiz, xudo xolasa. Ketdik. Wa bil islam dinna. Wa bi Muhammadin sallallohu alayhi va sallam sallam nabiyyan va rasul. Assalomu alaykum. Masa katta tonli kitob. Ishlariga rivoj. Dala so'zi. Alloh taolosi o'qib, o'zingizga savoblarni beradi inshaalloh. Rahmat bo'lsin. Aka sizga katta rahmat, mana berorgan sovg'ingizni olib kelishdi. Bu bolalarga ham bor. Omadlaringiz bersin, oilalar o'tirmaylar, oltin boshlar omon bo'lsin, qo'shganlar ham qo'shakaringiz, xudo uzoq yillardan esalomon kelib. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Topkaringlar faqat yaxshi bo'lsin, nasib qilsin. Allohim sen meni hurmat qilishlarni bersan, Allohim senga mingga millionlarni bersin, o'zingni o'ldirib qo'ysin. Uzoq yillardan esalomon bo'lmas, sizlar kelinglar, el oldida dastur ham hozir, bolalarim sizlarga ham ishlarga rivoj etsin. Ko'plar duosini olib, ko'plarga xizmat qilib yuringlar, xudoya. Alloh rozi bo'lsin.